Aka, mani bolalar qo'rqityotgandi, palon so'mlik zapchastlar aytib, oylik ishlaydigan odamimizni. Spark avtomobili keldi, ruli chiroqlari yonib qolgan, rullari og'irlashib, qattiq bo'lib qolgan. Keyin bularda ошибка sini tekshirganimizda kompyuterda xatoliklar yonyapti. Ko'rishinglar mumkin. Ошибка yonib qolgan. Hozir shularni ko'rib, to'g'rilab beramiz. Рулевой miya tayyor bo'ldi, remontini tugallab bo'ldik. Hozir buni avtomobilga taqib tekshirib ko'ramiz. Bismillah. Bitta barmoqda buralyapti. Ошибка o'chgan, рулевой aka. Kompyuterda xatolar ham mana shu tekshirishga сохранение o'tdi hozir. Umuman yo'q. O'chirib zavod qilamiz. O'chirib zavod qilgani ham ishga chiqmayapti. Ошибка lar полный сброс bo'ldi. Рулевой значок lar ham o'chdi. Bitta barmoqda buralyapti. Yengil o'tdi aka. Voy okajon, o'zlari ham zo'r bo'lib ketdi, to'g'risi. Ha, vaqtim, voy mashalloh, keliningizdan ham haydab turadilar deb oqchanoqdek. Voy, o'zini oldingisidan ham anaqa bo'lib ketdi, aka, to'g'risi, искренне aytyapman. Anu ham og'ir haydab yurganiga burilib ham ketyapti. Nimadirlari bo'shab ham ketganmidi, xotirdingizmi deyman. Yo'q, yo'q. Aka, To'xta. To'xtaymi? To'xta. Ha, kiradilar ular. Xursandsiz aka? Voy, Alloh rozi bo'lsin sizdan, Salomat aka, bo'ling. Bolalaringizga bosh bo'ling. Ha. Lekinchi chin dildan aytyapman, okajon. Bunaqa effekt kutmovdim. Voy, mani burilib ketishdi, voy. Salomat bo'ling aka. Boringizga shukur. Gap yo'q. Bexijolat yursangiz bo'ladi, garantiyasi bor. E, umr uzoq bo'lsin. Aka, Salomat mani bo'ling. bolalar qo'rqityotgandi, palon so'mlik zapchastlar aytib, oylik ishlaydigan odamimizni keyin adajonim baribir kattani gapiga kirish kerak edi. Sizni kimdir yuzga qildilar, sizga aloqangiz chiqdi. Keyin shapoylikni oldim. Voy. Sog' bo'ling. Rozi bo'ling. Voy, men mingdan ming roziman, okajon.